Assalomu alaykum, Zamin savdo obunachilari. Mana, 22 avgust 2026 yil, Zamin savdo markazimizda savdolarimiz davom etmoqda. Bizda ushbu 1.1 modelimiz bilan mana bunday ikki balonli skuterimiz sotildi. Andijon viloyati Buloqboshi tumaniga bittasi, Andijon viloyati Shahrixon tumaniga ikkinchisi. Mana bu 1.1 modelimiz Buloqboshiga, skuterimiz Shahrixon tumaniga sotildi. Ushbu 1.1 modelimizni 8 million 300 ming so'mga доставка sini qilib beryapmiz. Ushbu 1.1 modelimizni 5 million 100 ming so'mga доставка sini qilib beryapmiz. Ko'rishlaring mumkin. Kimga mana shunday skuterlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqishlari mumkin va istovchilarga коробка holatida ham arzonroq qilib beramiz, o'zimiz yig'ib olaveramiz desa. Sport bayklarimiz, 1.2, 1.1 modellarimiz, 400 kilogrammdan 1,5 tonnagacha bo'lgan motorollerlarimiz, pol kabinalarimiz, labo changallarimiz, qo'yingki, sizni qiziqtirgan jamiki motoroller, skuterlar, benzinli, gibrid avtomobillar faqat Zamin savdo markazida.